Eni 3, uzunligi 4,5 metr. Ishi turishi 2 700 ming so'm o'zini narxi. 12 oyda bo'lib to'lasanglar, oyina 225 ming so'mdan tushadi ekan. Ishi eni 3, uzunligi 4,5. Ishi turishi 1 620 ming so'm bo'ladi. 12 oyda to'lasanglar, oyina 135 ming so'mdan to'lab berasiz ekan. Oldindan to'lovsiz. Pasport plastikni olasizlar, olib ketasizlar. 18 kvadrat 70 ming so'mdan necha so'm bo'ladi? Ishi turishi bir katta gilamimiz 1 260 ming so'm bo'ladi. Do'konimizga kelasizlar, pasport plastikingizni olib, 12 oy davomida to'lasanglar, oldindan to'lovsiz, oyina 105 ming so'mdan tushadi ekan. Nerda borsizlar, masalan, kelasizlar, g'olni olib ketasizlar, oyma oy har oy 105 ming so'mdan to'lab. Yana bir vazn aytib o'tali. Bu nasiya savdomiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatini hozircha 12 oyga qarzga beramiz. Bo'sha baho yo'q. Bu, aziz yurtdoshlar, bir kvadrati 100 ming so'mlik gilamimiz endi bu. Bu ishi turishi 15 kvadrat bo'ladi. 1 500 ming so'mga tushadi sizlarga. Kelasizlar, pasport plastikni olib, oldindan pulingiz bo'lsa olib qolamiz. Yo'q uka, hozircha pulim yo'q. 10 kun, 20 kundan keyin beraman desanglar, bunday variant ham duramiz. 1,5 millionni 12 ga bo'l. Oyina 125 ming, oyina 125 ming so'mdan tushaveradi ekan. Ishi g'olimiz. В общем, zo'r. Bu g'olimiz eni 3, uzunligi 5 metrlik g'oli. Sifati zo'r. Har bir kvadrati 50 ming so'mdan. Bu eng простой yupqa g'olimiz bu. Qalin deb reklama aytamiz. Qalinni qalin, yupqani yupqa deb aytamiz. Bir kvadrati 50 ming so'm. Ishi durushi 750 ming so'm pul oladi. Sizlar oldindan to'lovsiz 12 oyga xarid etsanglar bo'ladi. Shu 750 ming so'm g'oli 12 oyda olsanglar 1 million so'm, 1 100 ming so'm bo'lib ketmaydi. Oyina necha so'mdan tushadi? Oyina 62 ming so'mdan tushadi ekan. Любой yerni ko'rasizlar, keyin bizadan kelib xarid etsanglar. Xudo xohlasa, bugun 22 aprel do'konimizga toza tovarlarimiz, toza yangiliklarimiz keldi. Shularni haqida bir qator tanishtirib o'tamiz sizlar bilan. Keyin manzillarimizdan bir qator eslatib o'tali. Bizaniki Urganch shahrida, Ko'yna mashin bozori yonida ekranda telefon nomerini yozib qoldiramiz. Bemalol adresini so'rab natsanglar bo'ladi. Videoni boshidan aytib o'tali. Xudo xohlasa, bu nasiya savdomiz, рассрочка miz Xorazm viloyati, xudo xohlasa, keyin Qoraqalpog'iston Respublikasidan hozircha bor bu рассрочка larimiz. Ko'pchilik o'zi bizani obunachilarimiz biladi. Do'konlarimizda halol nasiya savdo yo'lga qo'yganmiz. Kelasizlar, gilam xarid etasizlar, necha so'mlik gilam olsanglar ham o'z narxida bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Любой yerni so'rab, любой yerni baholarini bilib kelishlaringiz mumkin. Bir oydan 12 oygacha o'zini bahosida. 1 million so'mga gilam xarid etasizlar, 1 million so'mlik vazingiz 1 300 000, 1 500 ming so'm bo'lib ketmaydi bizada qarz olsanglar. Любой yerdan baholarni so'rab surishtirib kelaverasizlar. Hozir men sizlarga g'olimizni odini, zotini, razmerlari bilan bir qator hisoblab beramiz, xudo xohlasa. Bu g'olimiz eni 3, uzunligi 5 metrlik g'oli. Sifati zo'r. Har bir kvadrati 50 ming so'mdan. Bu eng простой yupqa g'olimiz bu. Qalin deb reklama aytamiz. Qalinni qalin, yupqani yupqa deb aytamiz. Bir kvadrati 50 ming so'm. Ishi durushi 750 ming so'm pul oladi. Sizlar oldindan to'lovsiz 12 oyga xarid etsanglar bo'ladi. Shu 750 ming so'm g'oli 12 oyda olsanglar 1 million so'm, 1 100 ming so'm bo'lib ketmaydi. Oyina necha so'mdan tushadi? Oyina 62 ming so'mdan tushadi ekan. Любой yerni ko'rasizlar, keyin bizadan kelib xarid etsanglar bo'ladi. To'y ataman dedi Alloh uchun ham zo'r imkoniyat. Отдельный toza joyga ko'chganlar uchun ham, в общем, zo'r imkoniyat. Shuning uchun videolarimizga kirgandan сразу layklarni bosib beringlar, xudo xohlasa. Sizlar uchun shu variantlarni yo'lga qo'yganmiz. Bir поддержка da bo'lasizlar endi. Bunda ferrozakash moviy цвет i. Eni 3, uzunligi 6 metr. Kima razmerlari to'g'ri kelsa, keladi, сразу ishlarini bitirib bera beramiz. Bu azlarimizni har bir kvadrati 70 ming so'mdan aytib qo'yganmiz. Buni qalinligi tenda 50 ming so'mga qaragan vaqtida nisbatan qalinroq bo'ladi. Endi dim qalin emas, yana tovari nasi. Har bir kvadratini 70 ming so'mdan aytib qo'yganmiz. 18 kvadrat 70, 18 kvadrat 70 ming so'mdan necha so'm bo'ladi? Ishi turishi bir katta gilamimiz 1 260 ming so'm bo'ladi. Do'konimizga kelasizlar, pasport plastikingizni olib, 12 oy davomida to'lasanglar, oldindan to'lovsiz, oyina 105 ming so'mdan tushadi ekan. Nerda borsizlar, masalan, kelasizlar, g'olni olib ketasizlar, oyma oy har oy 105 ming so'mdan to'lab beraverasizlar. Bir xonanikini hisoblab turibman. Может 2-3 xona olaman desanglar ham. Oyina 300-400 ming so'mdan tushadi. Meningning variant, xudo xohlasa, gilamlar 300 do'konida bu. Faqat sizlar uchun, aziz yurtdoshlar. Yayver. Yana emenning dizaynlaridan ham bor. Eni 3, uzunligi 5 metr. Yana bir vazn aytib o'ting. O'zlarimizga o'ng'ayli bo'lsin deb 3 metrlikini yayamiz. Eni 3,5 metrligi, 4 metr, 5 metrligacha bor do'konimizda. Kelasizlar, сразу ishingizni bitirib beramiz, xudo xohlasa. Bu yerga kelgandan keyin hech qanday muammo bo'lmaydi. Men o'zim ham shu yerda bo'laman. Ishi aytilgan baholar hammasi реальный baholar. 12 oya qarza beramiz. 12 oya qarza beramiz. Bo'sha baho yo'q. Bu, aziz yurtdoshlar, bir kvadrati 100 ming so'mlik gilamimiz endi bu. Bu ishi durishi 15 kvadrat bo'ladi. 1 million 500 ming so'mga tushadi sizlarga. Kelasizlar, pasport plastikni olib, oldindan pulingiz bo'lsa olib qolamiz. Yo'q uka, hozircha pulim yo'q. 10 kun, 20 kundan keyin beraman desanglar, bunday variant ham duramiz. 1,5 millionni 12 ga bo'l. Oyina 125 ming, oyina 125 ming so'mdan tushaveradi ekan. Ishi g'olimiz. В общем, zo'r imkoniyatda. Meningning variant endi yerda yo'q. Yana xohlasanglar, 100 ming so'mlikni qizil цвет idan ham bor. В общем, chiroyli, богатый bo'lib turadi. Qalinliklar ham o'rtacha, dimom qalin emas, dimom yupqa emas. Sachaqli gilam, sachaqlini so'raganlar uchun har bir kvadrati 100 ming so'mdan bo'ladi. Bu azlarimizdan, xudo xohlasa, 1 million 500 ming so'm ishi durishi. Sizlar 12 oya qarza kelib bemalol xarid etaverasizlar. 125 dan dedikmi? 125 ming so'mdan to'lab beraverasiz ekan oyina 3 5 nikini hisoblab turibman. Buni boshqacha dizaynlaridan ham bor. Yana. Bu размер i kichkinaroq bu. Sizlar ham uylaringizda o'tirib, masalan, uyingizni enini, bo'yini hisoblab chiqarsanglar bo'ladi. Bu 3 metra 4,5 metr, 13,5 kvadrat. Kvadrati 100 ming so'mniki, ishi durishi 1 million 350 ming so'm bo'ladi. Sizlar 12 oya xarid etsanglar, oyina necha so'mdan tushadi? 112 ming so'mdan tushadi ekan. Bizada bo'sha baho yo'q, hammasi реальный, odini, zotini, размер i, pulini necha so'mga tushishini hisoblab beramiz biza. Kelgandan keyin ham boshqa baho bo'lib ketmaydi, xudo xohlasa. Buni olish uchun nishatasizlar, xudo xohlasa, обязательно like bosinglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu o'zlarimizni do'konimizni shaxsiy kanali. Shuni rivojlantirish uchun ham ishining baholarda qo'yib beribman. Faqat Gilamlar 300 kanalidan keldim degan odamlarga beramiz shu narxdan. Yayib ber ko'pal. Enang. Bu uchi 120 ming so'mnikini o'tadi har bir kvadrati. Tendaga nisbatan qalinlashdi. Har bir kvadrati 120 ming so'm. Kelasizlar, bu azlarimizdan chiroyli narxda aytib beramiz. Bu ham 3 metra 5 metrliki, 15 kvadrat 120 ming so'mdan hisoblasak, ishi durishi 1 million 800 ming so'mga tushadi ekan. 12 oyda bo'lib to'lasa, necha so'mdan tushishini hisoblab ber. Oyina 150 ming so'mdan to'lab beraverasizlar. Sifati zo'r. Yuvib, siqib, dapib, yenchib ishlataverasizlar, xudo xohlasa. Tendalar ekranda qalinroq, har bir kvadrati 120 ming so'mdan bo'ladi. Do'konimizga kelasizlar, сразу ishlaringizni bitirib beramiz. Emanda yana ulliroq размер laridan ham bor sizlarga. Bu 3 metra 6 metrliki, bu 18 kvadrat. Bu azlarimiz ham har bir kvadrati 120 ming so'mlikniki. 18 kvadratni 120 ga ko'paytirasizlar, bahosi kelib chiqadi. Shuni 12 oya bo'lib to'laysizlar. Hech qanday ustidan foiz, penya minmaydi. Necha so'm bo'ldi? Ishi durishi, yurtdoshlar, 2 million 160 ming so'm bo'ladi ekan. Shuni 12 oya bo'lsak, oyina 180 ming so'mdan to'lab beraverasiz ekan. Nechek? Meningni variant, xudo xohlasa, faqatgina Gilamlar 300 do'konida bor. Kelasizlar, xudo xohlasa, xalqimiz sizlar uchun shuningdek sharoit, shuningdek variantlarni yaratib berib ko'pmiz. Yana 120 ming so'mdan. Kelasan, olasan, ketasan, do'shab yuraverasan, xudo xohlasa. Har oyda o'zlarimizda klik etib o'tirib o'tiraverasizlar. Rossiyada yurgan musofirdaylar ham bemalol заказ etsa bo'ladi. Uyindagi qarindosh tug'anlari, opasi, akasi, bolalarini yuvarsa, do'kona keladi, размер larini o'lchab, bizani bolalar olib borib do'shab bersa bo'ladi, xudo xohlasa. Yana bu ham 120 ming so'mdan. Durishini qaranglar. В общем, sifati zo'r. Yuvib, siqib ishlataverasizlar, xudo xohlasa. Buni pullarini ham aytib o'taman. Endi sizlar ham uyingizni размер ina qarab hisoblashingiz mumkin. Masalan, 4 ta 5 mi, 4 ta 6 mi, 4 ta 7 mi, 4 metra 10 metrmi? Uyni necha kvadratına qarab pullari o'zgaraveradi. Man shu holini bahosini hisoblab turibman. 15 kvadrat 120 ming so'mdan hisoblandi, 1 million 800 ming so'm. 12 oyda bo'lib to'lasanglar, oyina 150 so'mdan to'lab beraverasiz ekan. Sifati zo'ri, yaxshisini xudo xohlasa. Mana imenniy vajlarimdan ham bor. Hozir do'konning ikkinchi qavatindamiz. Birinchi etajlarimizda metrajlarimizdan assortiment dim ko'p. Kommentariy yozib qoldiringlar. Metrajlar qiziqmi sizlarga ko'pincha, yo tayyor g'ollarmi? Qaysi birini ko'rsat desanglar, shunga qarab ko'rsatib boraveramiz. Ba'zi ko'rsatib turganlarimiz hammasi budjetni rakadi. Endi крутой lardan bir ko'rsatib o'tamiz. Kvadrati 200 ming so'mliklaridan mana o'tamiz. Har bir kvadrati 200 likidan ko'rsatamiz. 200 liklarni ham xudo xohlasa sizlarga chiroyli narxda, undan tashqari halol nasiya savdoga qilib bersak bo'ladi. Tovardan muammo yo'q. Bu yerda durg'on bilan bir xolimiz ikki xola bo'lmaydi. Лучше sizlarning odamlarga berib, har oy bizlar klik etib o'tirib o'tiraversa, bizani savdomiz bo'ladi. Sizlarning uylaringiz to'shaladi, xudo xohlasa. Bu kvadrati 150 ming so'mlikniki. Endi 200 liklaridan yaxshiroqlaridan ko'rsatib o'tamiz. 200 liklari xudo xohlasa orqaga qaraganda qalin bo'ladi. Endi videoda ko'rib bo'lmaydi. Do'konimizga kelasizlar. Do'konimizga kelasizlar. Hammasini ustida yoyib ko'rsatib beramiz. Nachun 150, nachun 100, nachun 50 farqi bilan ko'rsatib beramiz. Yana buni o'zi do'shisan yera yopishib turadi. Qalin ham qalin. Bu 15 kvadrat bu. Ishi turishi 3 million so'm bo'ladi. 12 oyda bo'lib to'lasang, oldindan to'lov yo'q deydi Alloh uchun. Oldindan to'lovsiz ham beraveramiz. Necha so'm? 250 ming so'mdan tushadi ekan. Bir 3 metra 5 metrlik qalin sifatli g'oli oyma-oy bo'lib to'lab beraverasiz xudo xohlasa. Buni olish uchun nechadasiz pasport plastikni olib, обязательно kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlaring kerak bo'ladi. Videolarimizga like bosasa, ishingizni bitirib beramiz. Yana bir vazn aytib o'tali. Bu nasiya savdomiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatini hozircha bizadan vodiy taraflardan, Samarqanddan, Toshkentdan dim ko'p telefonlar o'tib turibdi. O'zlarini endi tushuntirib aytib turibman. Hozircha avvallara berib bo'lmaydi. Xudo xohlasa, uni ham planlashtirib qo'yibmiz. Keyingi yillar Toshkent viloyatidan ham ocharmiz, xudo xohlasa nasib. Yayib ko'rsat. Bunda kvadrati 200 ming so'mligimizni boshqacha dizaynlari. Bu 3 metra, 4 metr, 12 kvadrat. Ishi bir katta gilamimiz 2 million 400 ming so'mga tushadi. Sizlar oyina 200 ming so'mdan berib turib, g'olini olib ketsanglar bo'ladi. Yana bu vajimiz ham do'novchi gilam. Saçaklı, döşesen yere yapışıp turadi. Yana qalin ham qalin bo'ladi. Yana kojalı, sifati zo'ri, nox. Bemalol yuvib, siqib, dapib, yenchib ishlataverasizlar xudo xohlasa. Kanallarimizga obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin. Videolarimizga обязательно like bosinglar. Yana ya bu yoqda ko'rsatib edik shuni подделка larini. Bu чистый originali zo'ri bu. Har bir kvadrati 200 ming so'm. Bu 3 metr 6 metr 18 kvadrat bo'ladi. 200 ming so'mdan hisoblanda 3 million 600 ming so'm bo'ladi. Oyina shunda 12 oyda bo'lib to'lasanglar, oldindan to'lov pul bo'lmasa 300 ming so'mdan to'lab beraverasizlar ekan. Oldindan to'lovsiz oyma oyina 300 ming so'mdan to'lab beraverasizlar. Keling, g'olini olib keting, oyina 300 dan to'lab beraverasizlar. Xudo xohlasa. Endi toza g'ol oldirdik. Bir ko'ringlar qani. Bu yon tarafdan umuman boshqacha bo'ladi. Aryandan вообще boshqacha bo'ladi. Holi hozir aryan tarafidan o'tib ko'rsataman. Bu yon toza chiqib turgan xillaridan buni. Yana bu yonidan umuman boshqacha bo'ladi. Bularni ham xudo xohlasa sizlar uchun shu bahoda aytib qo'ydik. O'zi asli qimmat sotish kerak edi. Yana bu yonidan o'tsanglar umuman boshqacha emas, boshqacha atmosfera. Bularni har bir kvadrati 200 ming so'm. Bu 13,5 kvadrat. 2 million 700 ming so'mga tushadi. 2 million 700 ni 12 oyga bo'lib to'lasanglar, oyina shunda hozir hisoblab turamiz. Oyina 225 ming so'mdan tushadi ekan. Buni olish uchun pasport plastikingizni olib kelasiz. Videolarimizga like bosasiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz. Faqat Gilamdan 300 kanali obunachilari uchun. Yana bir vazn aytib o'taman. Boshqa yerlarda aytilmagan, ko'ri o'zimni kanalimda. Mani kanalimdan ko'rayotgan yurtdoshlarimiz uchun, xudo xohlasa, точный o'tirmang ko'rganlar uchun kelasizda, любой g'olini olganingdan keyin bir jaynamoz do'konimiz nomidan hadya bo'ladi. Xola 3 millionlik xoli, xola 1 millionlik, xola 10 millionlik xoli aynan shu mani videomni ko'rganlar uchun beraman. Bir jaynamoz xudo xohlasa hadya. Ya, bu yerga qaranglar. В общем, zo'r, yuvib, siqib ishlataverasizlar. Durushidan qaranglar buni. Bu ipakni yaxshilari bu. Hozirgi kunda ipaklarimiz dim trendga chiqib qotir. Ustida yursang ham momiqdan hozirgi ya oboylari, remontlari mos tushadigan vazlarimizdan bu. Dim o'yni ochib turadigan holi. Bu vazlarimiz ham 3 metra 5 metrliki. Buni yana bir aytib o'taman. 4 5, 4 6, 4 7, 4 8laridan bor. Hozir bizlarga o'ng'ayli bo'lsin, yenglasa o'ng'ayli bo'lsin deb mayda razmerlarni yoyib ko'rsatamiz, o'zlarimizga yengillik bo'lsin deb. Sizlar uyingizni o'lchab kelasizlar. Uyingizga moslab beraveraman. Har bir kvadrati 200 ming so'mdan bo'ladi. Ishi durishi 3 metra 5 metrligini hisoblayman. 15 kvadrat 3 million so'm bo'ladi. Oyina 250 ming so'mdan tushadi ekan. Agar sizlar 4 ta 5 nikini olsanglar, masalan 20 kvadrat bo'ladi, 4 million bo'ladi, 4 millionni bilasizlar. Agar sizlar masalan 5 metra 20 metr bo'ladigan bo'lsa, misol 100 kvadrat bo'ladi, 20 million bo'ladi. O'zlaringiz ham uyingizni kvadratini o'lchab kelib, baholarni chiqarsanglar bo'ladi bemalol. Üstüne peniya seniya minmaydi. Xola 100likidan hisoblaysiz, xola 50likidan, xola 200likidan yog'daya o'zingizni nengizga qarab hisoblayverasiz. Yana buni hemen dizaynlaridan amma turishini qaranglar buni. В общем, chiroyli, uyni ochib turadigan vazlarimiz yana. Hozirgi kunda eng trendda bo'lib turgan vazlarimiz bu 13,5 kvadrat bu. 200 ming so'mdan hisoblagan vaqtimizda 2 million 700 ming so'm ishi durishi. Sizlar buni 12 oyda bo'lib to'lasanglar 225. oyina 225 ming so'mdan tushadi. Ipak xonlarimizdan ham endi 2 million 3 million berishingiz shart emas. Oyina 225 ming so'mdan to'laysizlar. Bir g'olli bo'lib ketasizlar xudo xohlasa. Yana. Bu xolimizga qaranglar. Bu xolimiz ham zo'r, sifati yaxshi. Bu azimiz ham чистый ipaki, zo'r, yaxshisi. Ya'ni qalingini so'rayman, ipakni dushman deydiganlar uchun. Bu azlarimiz чистый ipaki zo'ri. Bu azlarimiz 3 million so'm. Oyina 250 ming so'mdan to'lab beraverasizlar xudo xohlasa. Kelasizlar, сразу ishlaringizni bitirib beraveramiz. Keyin qizil so'raganlar uchun ham qizillarni yoyib bering bunda. Ko'pchilik odam qizilni yaxshi ko'radiganlar ham bor ekan. Qizil svetlardan qizillarni yoyib beraver o'zi. Qizil so'raganlar uchun qizil svetidan ham yoyib beraman. Yana. Bu azlarimiz 120 ming so'm har bir kvadrati. Ishi durishi 15 kvadrat bo'lsa 3 million so'm, ay. Bittasi 1 million 800 ming so'm tushadimi? 1 million 800 ming so'm tushadi. Oyina 150 ming so'mdan to'lab beraverasizlar shunda. 3 metra, 5 metrligi. Buni boshqacha gullaridan ko'rsat, u gulidan ham yoyibdi. Bunda boshqacha dizaynlaridan ham bor. Eni 3, uzunligi 4,5 metr. 120 ming so'mdan hisoblab ber. Eni 3, uzunligi 4,5 metrlik gilam. Yana durushidan qaranglar. В общем, chiroyli bach. Ishi eni 3, uzunligi 4,5. Ishi durishi 1 million 620 ming so'm bo'ladi. 12 oyda to'lasanglar, oyina 135 ming so'mdan to'lab beraverasiz ekan. Oldindan to'lovsiz pasport plastikni olasizlar, olib ketasizlar sразу xudo xohlasa. Keyin boshqacha qizilni boshqacha dizaynlari bor. Yana bu aza qaranglar, в общем, sifati zo'r. Bu kvadrati 200 ming so'mlikniki. Bu azlarimiz ham eni 3, uzunligi 4,5 metr. Buni pullaridan ham hisoblab ber. Eni 3, uzunligi 4,5 metr. Har bir kvadrati 200 ming so'mdan. Bu yandan boshqacha ko'rsanadi. Bo'lib to'lasa eni 3, uzunligi 4,5 metr. Ishi durishi 2 million 700 ming so'm o'zini narxi. 12 oyda bo'lib to'lasanglar, oyina 225 ming so'mdan tushadi ekan. Buni olish uchun nishadasizlar, videolarimizga bir like bosasizlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Kelasizlar, sразу olasizlar, ketasizlar xudo xohlasa. Qizilni sevuvchilar uchun yana bir qizil svetimiz. Yana. Вообщем chiroyli. Bu 3 metr bu ham 4,5. Ishi turishi 2 700 ming so'm pul oladi. Sizlar 12 oyda bemalol kelib xarid etsanglar bo'laveradi. Yana. Durishini bir qaranglar. Вообщем sifati zo'r. Qizilni yaxshi ko'radi Alloh uchun. Yana qizil цвет larimizdan ham bor. Kelasizlar, сразу ishingizni bitirib beraveramiz, xudo xohlasa. Yayib ber. Bunda qalingi 280 ming so'mdan kvadrat. Ya, yaxshisi zo'rini so'raganlar uchun. Yana. Durishini qaranglar. Темный цвет. Hozir buni aytgan bilan ham 120 ming so'm, 200 ming so'mliklar ham hammasi videoda bir xil ko'rsanadi. Bu yerga kelib tutganingizdan keyin farqini borasiz. Tam buni bu 15 kvadrat 280 ming so'mdan hisoblab ber. 4 300. Ishi turishi 4 300 ming so'm bo'ladi. 12 oydan necha so'mdan tushadi? 350. Oyina 350 ming so'mdan tushadi ekan. Kelasizlar, сразу ishingizni bitirib beramiz. Sifati zo'r. Sifatini o'zlarimiz javob beramiz. Eng qimmati, eng brendi hollarni ko'rsatib turibmiz sizlarga. Eron, Turk, в общем, zo'r hollar. Yana qizilni assortimentlarni dim ko'p oldirib qo'yibmiz sizlar uchun. Bu vazlarimizdan ham bor. 3 metra 5 metrlik kvadrati 250 ming so'mlik bu. Bu vazlarimizdan xudo xohlasa kelasizlar. Сразу ishingizni bitirib beraveramiz. 15 kvadrat 250 dan hisoblab ber, 3 750 ming so'm bo'lam. 12 oyga bo'lib berading ishini. 312. Oyina 312 ming so'mdan tushadi ekan. Bu lekin чистый ya qalini zo'ri. Иранский кожа lardan birab chaziladi. Qalin qalin bo'ladi. Sifati zo'ri, yaxshisi. Yana искусственный emas, ustidan мусор, soch pochinglab qoladigan hol emas. Чистый brend zo'r holi. Yuvib, siqib ishlataverasizlar, xudo xohlasa. Bemalol. Assortimentni ko'rib turibsizlar, assortimentdan выбор dim ko'p. Kelasizlar, hammasini chiroyli narxda tep beraveramiz. Variantlarimiz dim ko'p. Yoyilma цвет larimiz, yoyilma ovozlarimizdan ham ko'p. U uchun nishatasizlar do'konimizga kelasizlar. Bunda Feruza kosmoy цвет laridan ham bor. Серый цвет i, oqi bor, har xil assortimentlar bor. Kelasizlar, сразу ishlaringizni bitirib beraveramiz. Nima? Shu bilan, aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, videolarimizni ham tamomlab qo'yamiz. Обязательно like bosinglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Dim zo'r videolarni, yangiliklarni chiqarib boraveramiz. Musofirda yurgan yurtdoshlarimiz ham bemalol ekranda telefon nomer yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, onlayn заказ qilsa ham bo'laveradi. Kelasizlar, xudo xohlasa, сразу ishingizni bitirib beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.